so'z erkinligi muhitida yashash va ishlashga asta-sekin o'rganib boryapmiz. Qiyin bo'layapti, lekin o'rganyapmiz. Adolatli jurnalistlik. Navbatdagi muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ommaviy axborot vositalari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni xolis yoritish bilan birga joylardagi mavjud dolzarb muammolarga davlat idoralari va jamoatchilik e'tiborini qaratib, ularning bartaraf etishga barcha darajadagi rahbarlarni da'vat etib, undab kelayotgani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ular tom ma'noda 4-chi hokimiyatga aylanib bormoqda. Achchiq va tanqidiy materiallar joylardagi ko'plab amaldorlarga yoqmasligi, ularning tinchini va halovatini buzayotgani ham bor gap. Lekin oshkoralik va so'z erkinligi bu davr talabi, bu O'zbekistondagi islohotlarning talabi. Biz o'tgan 4 yil davomida jamiyatimizda oshkoralik va ochiqlik, so'z erkinligi muhitida yashash va ishlashga asta-sekin o'rganib boryapmiz. Qiyin bo'layapti, lekin o'rganyapmiz. Adolatli jurnalist va blogerlarning tanqidiy chiqishlari, eskicha qolipda ishlayotgan rahbarlarning faoliyatidagi xato kamchiliklarini ko'rsatib, ularni ish uslubini o'zgartirish va mas'uliyatini oshirishga majbur qilmoqda. Bundan buyon har bir davlat organi o'z kundalik faoliyatida ommaviy axborot vositalari bilan yaqin muloqot va hamkorlikning yo'lga qo'yishi zarur va shart. Ommaviy axborot vositalari har tomonlama rivojlantirish, jurnalist va blogerlarning erkin faoliyat yuritish uchun huquqiy asoslar yanada kuchaytiriladi. Mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichga ko'tarishning dastlabki davrida ommaviy axborot vositalarini keng qo'llab-quvvatlash, ularning himoya qilish, davlat idoralaridagi axborot xizmatlari faoliyatini yo'lga qo'yish va rivojlantirish maqsadida ommaviy axborot va kommunikatsiya agentligi tashkil etilgan edi. Axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi, hammalaring bundan xabardorsizlar. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari sohadagi islohotlarning yangi bosqichga ko'tarish, ularning yanada rivojlantirish, eng asosisi mustaqil faoliyat yuritishni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida agentlik faoliyatini tanqidiy qayta ko'rib chiqish lozim deb hisoblayman.